insonning harakatlari uning orzulariga qarshi harakat qiladi qanday qilib mana bu yerga qaraymiz xo'sh mana bu bunga olib keladi negativni ko'proq ko'radi bir marta yaxshi narsani ko'rsa 11 marta yomon narsani ko'radi bu shunday fikrni shakllantiradiki insonning xatti harakatlari xatti harakatlari mana bunday ko'rinishda bo'ladi misol uchun u nimadir qilish kerak masalan ya'ni uning xatti harakatlarida ikkilanishlar ko'rina boshlaydi ikkilanishlar ya'ni qilaymi qilmaymi endi savol inson qilmoqchi bo'lgan ishini darrov qiladimi yok keyinroqqa olib qo'yadimi necha foizga odamlar o'z ishlarini orqaroqqa surishadi misol uchun odamlarni yuz foiz deb oladigan bo'lsak necha foizi borib ishini darrov qiladi necha foizi esa keyinroqqa olib qo'yadi to'qson foizdan ko'prog'i qo'shilasizmi 90 foiz insonlar ishlarini keyinga olib qo'yadi qilmaydi misol uchun siz bu biznesda odamlarga ki gapirish kerakligini aytasiz u esa gapirsammikin gapirmasammikin shundaymi u o'ylaydi gapirsammikin gapirmasammikin ana endi diqqat qiling tushunishadimi yoki yo'qmi qil olamanmi yoki qilolmaymanmi bu ish menga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi tushunyapsiza o'xshaydimi şey yoki o'xshamaydimi şey e'tibor bering ana endi diqqat qiling iltimos diqqat qiling agar insonlarda insonlarda shubha qilish gumonlanish rivojlangan bo'lsa va ularning ongida doimo ikkilanishlar bo'lib tursa ikkilanishlar o'xshaydimi şey yo o'xshamaydimi şey qila olamanmi yoki yo'q shunga o'xshaganlar şey demakki to'qson foiz odamlarda to'qson foiz odamlarda ushlab qolish kuchi rivojlangan bo'ladi insonning ichida ikki xil kuch bor ya'ni ikki xil energiya bor ikki xil energiya qayerda ekan Odamning ichida shu energiyalardan biri odamga motivatsiya berib uni yurishga majbur qiladi olg'a undaydi harakatlantiradi ikkinchi energiya esa odamni ushlab qoladi to'xtatadi ushlab qoluvchi kuch deganda de biz nimani tushunamiz bu kuch ikkilanish gumonlanish qo'rquv ishonchsizlik shubha dangasalik buni yozish kerak axir o'zim uchun gapirmayapmanku erinchoqlik ya'ni ushlab qoluvchi kuch bu qo'rquv dangasalik o'ziga ishonmaslik bugungi ishni ertaga qoldirish keyin qilamanda deyish mana shularning hammasi to'xtatib qoluvchi kuchni rivojlantiradi odamni to'xtatadi qo'rquv va gumon insonning maqsadini yengishga qodir tushunyapsizmi odam xohlaydi u aytadi ha mening maqsadim bor lekin o'xshamayaptida deydi nega negaki qo'rquv va gumon uning bu ishni qila olmasligiga ishontirib qo'ygan qo'rquv va gumon odamning maqsadini yengadi natijada odam taslim bo'ladi yozdingizmi yaxshi odam ichidagi ikkinchi kuch esa bu uning harakatlantiruvchi kuchi bo'ladi harakatlantiradi bu nima ruhlanish bu orzu ha ha orzu bu maqsad bu sezgi bu o'ziga ishonish iş. kelajakka bo'lgan ishonch iş. bu mening qo'limdan keladi men buni qilaman degan ishonch iş. ha bu kelajakka bo'lgan ishonch iş. bu ishdan işte natija olaman va men qila olaman bu ishonch iş. gap nimadaligini tushunyapsizmi sirini bildingizmi ana endi iltimos diqqat qiling aytingchi real hayotda hayotda muvaffaqiyatli odamlar ko'pmi omadli yoki muvaffaqiyatsiz odamlar ko'pmi ha bu mana buning isboti ko'ryapsizmi negaki odamlarda ularni to'xtatib qoluvchi kuch ko'proq ular hamma narsadan gumonlanishadi shubha qilishadi o'ziga ishonmaydi senga ishonmaydi endi yana diqqat qiling bu barcha odamlarning tabiiy holati hisoblanadi